man onalaringni o'ldiraman. Sani bugun o'liging chiqadi. Nima sabab bo'ldi ekan erkak uni o'ldirdi? Tasavvur qilyapsizmi? Yaxshi kiymagansan, kiyiming undoq, yurishing bundoq, ko'rinishing mana bunday. Anvar yuzimga tinmay urardi. Yiqilganimda esa sochlarimdan ushlab devorga uloqtirardi. Ko'karib, hamma yog'i momatalo bo'lgan ahvolda chiqyapti mahallaga, tasavvur qiling. Yo'q deydi, ering yaxshi topadi-ku, deyapti-da mahalladagilar. Qoniga belanib yotgan ayollar, farzandlar yoki o'zini osib qo'ygan shu kelinlarni rasmi bo'ladi va boshqasi. Qachonki yirtilib ketishi kerak teri, undan qonish normal oqishi kerak, suyaklari chiqishi kerak. Xohlagan payt shunday dabdurustdan keladi-da, o'ldirib ketasiz. Kim nima qila oladi? Men bilan bunday munosabatda bo'lish mumkin emas. Men bunday munosabatni ko'tarmayman. Lekin meni o'ldirgandan keyin qaytara olmaysan-ku ayol kishini. Qo'l ko'tarish ham bo'lgan homiladorlik davrimda ham. Farzandli bo'lgandan keyin u nisbatan ko'paya bordi. U menga qo'l ko'tarardi. Yaqinlarini oldida ichgan kuni ayovsiz ravishda qo'l ko'targan. Farzandlarimga aytib uqtirib, "Men onalaringni o'ldiraman. Sani bugun o'liging chiqadi." Oilaviy zo'ravonlik. Oxirgi 5-6 yildan beri bu so'zga ko'p bora duch kelyapmiz. O'zbek mediasida bittasi xotinini uribdi, o'ldirib qo'yibdi degan gaplar qulog'imizga tez-tez chalinyapti. Shuncha gapirilsa ham, muammoga yechimlar topilsa ham, ayanchli holatlar kamaymayotgandek. Nima deb o'ylaysiz? Oilada ayolni urish, unga ruhiy, iqtisodiy va jinsiy tajovuzlar o'tkazish normal holatmi? Balki bu gaplar parda ortida qolgani yaxshidir. Fursat loyihasining ilk sonida O'zbekistonda oilaviy zo'ravonlik mavzusini atroflicha muhokama qilamiz. Toshkent shahrida qotillik jinoyati sodir etildi. Marhuma qotilning turmush o'rtog'i bo'lgan. Namanganda vahshiy qotillik sodir etildi. Yigit yaxshi ko'rgan qizini pichoqlab o'ldirdi. Kuyov bo'g'ib o'ldirib qo'yib, er va yaqinlari tomonidan kaltaklanib, Uni o'ldirdi. O'lik holda topilgan. Kelin o'z joniga qasd qilgani haqida xabarlar tarqaldi. sochi kesib tashlangani, Farzandining axlatini yeyishga majburlaydi. Bir kun o'tib vafot etganligi haqida hatto eri tomonidan pampers yedirilishgacha majbur. ayolini bir necha marotaba pichoqlagan. Uning joniga qasd qilgan. Har 11 daqiqada bir qiz yoki ayol o'z xonadonida o'ldiriladi. Har 3 ayolning bittasi yoki 736 million nafar ayol qiz oilaviy zo'ravonlik qurboniga aylangan. Global miqyosda 15-49 yoshdagi har 10 nafar ayoldan biri yaqin partnyor tomonidan jismoniy yoki jinsiy tazyiqqa uchraydi. Ya'ni bu butun dunyo bo'yicha 12.5% ni tashkil etadi. Yer yuzida 736 million ayol hayot davomida kamida bir marta jinsiy sherigi tomonidan jismoniy yoki jinsiy zo'ravonlikka duch keladi. Hech e'tibor berganmisiz? Ijtimoiy tarmoqda oilaviy zo'ravonlik bilan bog'liq xabarlar tarqalsa, izohlarda eriga gap qaytarmaganda bunaqa bo'lmasdi. Balkim o'zi aybdordir. Ayol xiyonatkor bo'lsa kerak-da degan tamg'alar qo'yiladi. Nimaga biz aybni har doim ayoldan qidiramiz? Nima uchun zo'ravonlikni qilgan shaxs qolib, aybdorni tepkilashga o'tib ketamiz? Bizda shunaqa yomon tushuncha bor. Zo'ravonlikda faqat shu ayol kishinidan ayb axtarishga harakat qilishadi. Даже o'ldirib yubordi, erkak o'ldirdi ayolni. Yo'q, shunda ham deydi, tilini tiymadi, boshqa qilmadi. Nima sabab bo'ldi ekan erkak uni o'ldirdi? Tasavvur qilyapsizmi? Sabab bo'lishi mumkin emas. Zo'ravonlikda faqat biz million marta qaytaramiz shu gapni. Zo'ravonlikda faqat zo'ravon aybdor. Ayol kishini xatti-harakati, tili, kiyimi, boshqasi hech narsa sabab emas. U zo'ravon o'zi qabul qildi shu qarorni. Men uni o'ldirmoqchiman degan qarorni qabul qildi va o'ldirdi. U ayol kishi uni provokatsiya qilgani yo'q yo boshqa, bu sabab emas. U xohlasa agar o'sha ayol jim tursa ham o'ldirardi. Zo'ravon qolib jabrlanuvchini ayblash victim blaming atamasi bilan izohlanadi. Jabrlanuvchini ayblash odamlarga bunday hodisalar o'zlari bilan hech qachon sodir bo'lmasligiga ishonish imkonini beradi. Jabrlanuvchini ayblashga moyilligimiz dunyoni qaysidir ma'noda adolatli joy ekanligiga ishonishimizdan kelib chiqadi.
boshqa odam bilan yomon narsa yuz berganda biz ko'pincha u bunday taqdirga loyiq edi, qaysidir gunoh uchun shu azoblarga duchor bo'lgan deb ishonamiz. Dunyo praktikasida zo'ravonlarga nisbatan o'zing aybdorsan degan fikr bor. Buni victim blaming deyishadi, ya'niki zo'ravonlikni ko'rgan jертваларga nisbatan u zo'ravonlikni o'zi aybdor, u o'zi provokatsiya qilgan, o'zi shu narsaga keltirgan, olib borgan yoki o'zi tanlagan partnyorni degan fenomen bor. Bu oqlash. Shu narsa juda ham kuchli zo'ravonlikni ko'rgan ayollarga juda ham ta'sir qiladi. Balki men rostdan ham o'zim aybdorman. Balki men rostdan ham noto'g'ri o'zimni tutayotgandirman, noto'g'ri gaplashayotgandirman, noto'g'ri munosabatlarda bo'layotgandirman degan fikrlar bo'ladi. O'tgan yili Quyuchirchiqda o'ldirilgan ayol voqeasi esingizdami? Turmush o'rtog'ining doimiy zulmidan charchagan ayol ota uyiga ketib qoladi. Ayolning eri qaynotasi uyiga eshikdan oshib tushib, oilaviy muammolar tufayli ayolning yotoqxonasiga kirib, bo'yin sohasiga oshxona pichog'i bilan tan jarohat yetkazdi va ko'p o'tmay ayol vafot etdi. Ushbu hodisa ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari orasida katta rezonansga sabab bo'ldi. Afsuski, zo'ravon qolib, ayolni aybdor qilganlar ham bo'ldi. 2 yil oldin ham shu bitta suitsid qilgan bir ayol 3 ta farzandi bilan turmush o'rtog'i shu begona ayol uyga olib keladi, shu bilan yashayman endi bitta tom ostida yashaymiz, bilganingni qil deydi. Bu yoqdan qaynona bilan qaynagach nima qiladi? Doimiy zulm qilishadi u ayolga. Oxiri shu o'zini osgan bo'ladi. Shu yosh kelin juvon 24 yoshlar. Men efir qilgandim o'shanda yig'lab. Uyiga necha marta borgan ekan, ota-onasi yo'q, o'sha yoqqa borib toshqot. Biz ham sharmanda qilmay er yurt oldida deb ota-ona oldiga borayotsa, ota-ona haydasa uydan. Qaytib borsa yana shu narsalar. Oxiri nima qilishni bilmayapti. Juda ko'pchilik ayollar o'zi bilan bolasini ham yana suvga otadi, boshqa qiladi. Mana shu keysi chiqarganda bir inson, erkak kishi u ham yozadi. Siz namuncha ayollarni yonidan olasiz? Balki o'zi nimadir qilgandir. Mana gap yuribdi-ku, telefonda begona erkak bilan ushlayapti. U gapi aynan erkak, ya'ni haligi er va qarindosh urug'lar chiqargan. Mana shunaqa deganda, shunaqa nima qildim? O'lgan odam endi gapira olmaydi. Ayolga tuhmat qilish juda oson dedi. Ana shu odamga shunday aytdim. Nonni katta tishlasangiz ham gapni katta gapirmang. Hali o'zingizga qaytib qolmasin deb. Hech qancha o'tmadi, shu 1 yil o'tdi dedi. 1,5 yil o'tdi menimcha maksimum. Shu odam yozyapti. Meni singlim o'zimni nimamga, jo'ramga turmushga chiqqan. Mana shunaqa og'zi burnini qon qilib, hamma yog'ini ko'kartirib, urib, boshlarini yorib, mana shunaqa zo'ravonlik qilyapti. Men nima qilish bilmayman. Yo'q, nimaga nima qilish bilmaysiz? Birinchi qilish kerak. Men jo'ramda aralasholmayman. Tim bo'ldi men O'zbekistonda emasman, Rossiyada yashayman. Dedim. Men eslatdingizmi, bir sizga shunaqa aytdim. Yo'q, men eslaganim yo'q dedim. Men shunaqa dedim. Mana ko'rdingizmi, говори. Endi nima qila olasiz? Mana siz aka bo'lib turib, o'zingizni jo'ram bilan munosabatim yomon bo'lib qolmasin deb er xotin o'rtasiga tushmayapsiz. Nima uchun menga murojaat qilyapsiz dedim. Qilaylik bir o'ziga qilyapman. Mana bu odam o'zini oilasida endi zo'ravonlik bo'lyapti-da, endi o'zi chiqyapti, blogerga aytyapti. Balki seningiz aybi bordir, seningiz telefonda begona erkak bilan gaplashib qo'ygan joyi bordir dedim. Yo'q, unaqa emas senim. U ayol ham unaqa emas, nima uchun unaqa tuhmat qildingiz? Men o'shanda anaqa qilib qo'yman, kechirasiz deb. Katta erkak meni gapirayotgan gapida. Endi to'g'ri, uni ham keyin ichki berildi, ular ham chora ko'rishdi, boshqa lekin mana shunaqa narsa. O'shaning uchun zo'ravonlikni oqlashdan oldin yaxshilab o'ylang. Chilla ichi bir yangi kelinligimda ham bo'lgan haqoratlar. Homiladorlik davrimda ham bo'ldi. Qo'l ko'tarish ham bo'lgan homiladorlik davrimda ham. Farzandli bo'lgandan keyin u nisbatan ko'paya bordi. Oxiri yetib keldiki, juda ham ayanchli bir holga yetib qoldiki, undan ortig'iga yo'l yo'q deb. U menga qo'l ko'tarardi yaqinlarini oldida. Endi yaqinlarim qaynsinglim, ovsinim, qaynukam, qaynonam oldida qo'l ko'tarsa-da, hattoki o'zimni dadamni oldida ham qo'l ko'targan. Shu vaziyat noqulay bo'lishiga qaramasdan, men har doim
harakat qilganman yashab ketishga. Potensial zo'ravonlikka moyilligi bor insonlarni shunchaki tashqi ko'rinishidan ajratib olish juda ham qiyin. Chunki bir stereotip borki, fikr borki, notinch oilada tarbiya ko'rgan farzandlar zo'ravonlikka moyil bo'ladi va shundan xulosa qilishi mumkin deb o'ylagan noto'g'ri fikr bor. Yo'q, aslida unday emas. Ba'zida bo'ladiki, juda ham yaxshi, tinch oilada, to'laqonli oilada, yaxshi ta'lim olgan farzandlar ham kelajakda zo'ravonlik harakatlarini ko'rsatishi mumkin. Bunga biz hozir juda ham ko'p namunalar ko'ryapmiz. Shuning uchun zo'ravonlikka moyil insonlarni faqatgina ular bilan munosabatda bo'lgandagina, yaqin munosabatda bo'lgandagina uni aniqlash mumkin va bilish mumkin. O'shanda ham zo'ravonlik birdaniga yaqqol o'zini to'laqonli namoyish etmaydi. Do'pposlashlar birdaniga ko'rinmaydi. Yo'q, u oldin bir emotsional signallardan boshlanadi. Qanday emotsional signal? Eng avvalo zo'ravon o'zini jертвasiga nisbatan totalniy kontroldan boshlaydi. Har bir qadamini kontrol qilishdan, har bir borayotgan joyi, ishlayotgan, qilayotgan ishi, muloqot qilayotgan insonlari har bir qadamini kontrol qiladi. Deylik, telefondagi xabarlarni o'qish, qo'ng'iroqlarini kontrol qilish, telefonlarga geolokatsiyalar o'rnatishi va har soatda, har daqiqada qayerda bo'lganligini kuzatib turishi. Bu shunday kichik bir signallardan boshlanadi. Va bu nima bilan oqlanadi? Chunki men san to'g'ringda xavotir olyapman, chunki men san to'g'ringda bezovta bo'layapman, chunki men rashk qilyapman sani, shuning uchun men o'zimni shunday tutyapman degan gaplar bilan harakatini oqlaydi zo'ravon. Keyingi harakatlardan keyingi signallardan biri bo'lishi mumkin, bu izolyatsiya deymiz. Har tomonlama partnyorini yoki jертвасini har tomonlama har kimlardan chetlashtirishni xohlaydi. Do'stlarini kamaytirishni, qarindosh urug'i, ota-onasi bilan muloqotlarni kamaytirishi, u faqat shu zo'ravonni kontrolida, zo'ravonni vlastida bo'lishi kerak uni fikrida. Yangi bir signallardan biri tanqid, doimiy tanqid qilish bo'ladi. Yaxshi kiymagansan, kiyiming undoq, yurishing bundoq, ko'rinishing mana bunday, o'qishing yaxshi emas, ishing yaxshi emas. Ya'niki buni maqsadi jертвani o'ziga bo'lgan ishonchini so'ndirib borish. Aynan bu narsani oldini olish uchun haqoratli gaplar aytgan bo'ladigan bo'lsa yoki bo'lmasam jismoniy zarar beradigan vaqtlar bo'ladigan bo'lsa, birinchi, ikkinchi martasida uni gap bilan ogohlantirish kerak bo'ladi. Xohlasa, xohlamasa. Agar bu narsani birinchi yoki ikkinchi aynan boshlang'ich etaplarida bu narsani oldini olmaydigan bo'lsa yoki bo'lmasam bu unga salbiy ta'sir qilayotganligini, ya'ni erini kursga qo'yib qo'ymaydigan bo'lsa, bu narsa davomiy etib ketaveradi. Eri ham bunga ko'nikadi, chunki bo'ldi, bo'lar ekan bunaqa narsa, borligicha qabul qilyapman qanday bo'lsam, bu narsa tabiiy holat. Ya'ni urushim, haqoratlashim, tahqirlashim, jismoniy zarar berishim bu tabiiy holat ekan. Men nima qilsam qila olaman deydigan, ya'ni podsoznательно shunaqa narsa ketib qoladi erkak kishida. Ya'ni borga ko'nyapti, norozilik qilmayapti demak mumkin. Ismim Husnora. Hozir 32 yoshdaman. Toshkentdan uzoqda joylashgan kichik bir shaharchada o'sganman. Anvarni 17 yoshimda uchratganman. U katta shahardan kelgan va juda ham zamonaviy bola edi. U mendan katta va qizlar bilan muomala qilishga ancha tajribali edi. Bir kuni otam ham xabar topdi va uzoq vaqt baqirdi. O'rtamizda hech narsa yo'qligiga qasam ichdim. Keyingi hafta esa dadam Anvarning qarindoshlariga bordi. Qaytib kelgach, yaqinda to'y bo'lish haqida aytdi. Anvar xursand emasdi. Meni shaharga olib ketishga majbur bo'ldi. Kunlardan bir kuni do'stlari bilan bo'lgan ziyofatdan mast holatda keldi va meni sababsiz do'pposlay ketdi. Anvar yuzimga tinmay urardi. Yiqilganimda esa sochlarimdan ushlab devorga uloqtirardi. Devorda lab bo'yog'i va qon izi ham qoldi. O'sha kechasi ham, keyingi kunlarda ham u meni zo'rlardi. Bu juda ham og'riqli, uyatli va jirkanch edi. Jimgina yig'lardim. U bundan ko'proq g'azablangandek edi. Menga yaxshi munosabatda bo'lgan kunlari ham bo'ldi. Mazali ovqat pishirsam maqtardi. Shunday paytlarda hatto hammasini kechirishga tayyor edim. Ammo u bir tomchi spirtli ichimlik ichsa, undan go'yo boshqa Anvar uyg'onardi. O'limdan ko'ra shundan ko'proq qo'rqardim. Oilada turmush o'rtog'ining xatti-harakatini kuzatish uning bo'lajak zo'ravonliklarini oldindan ko'ra bilishga yordam beradi. Psixologning aytishicha,
Oilaviy zo'ravonlikni bir necha bosqichlari bor va uni o'z vaqtida aniqlay olish juda muhim. Qanday belgilar orqali buni bilishimiz mumkin? Zo'ravonlikka uchragan ayollarimiz birinchi bo'lib barcha emotsiyalarini podavlение qilib boshlashadi-da, o'zlarini skrytый, yopiqroq bo'lib boshlashadi. Ba'zida ko'ramiz, juda ham sotsial, juda ham o'rtoqlari ko'p, juda ham xushchaqchaq insonlar birdaniga yopiq bo'lib boshlashadi qizlar. Do'stlaridan voz kecha boshlashadi, oila a'zolari bilan kamroq kontaktga chiqib boshlashadi. Bu tashqi ko'rinishlar. Ichki emotsional psixologik ko'rinishlarda esa bu qattiq stress albatta. Birinchi navbatda o'ziga nisbatan ishonchi tushib ketishi, o'ziga nisbatan samootsyenkasi tushib ketishi, o'zini kuchiga ishonchsizlik paydo bo'lishi. Men qo'limdan kelmaydi, endi qayerga ham boraman, endi turmush chidash kerak, yashash kerak degan fikrlar bilan yashaydi. Har bir oilada janjal bo'lib turadi degan oqlash bor. Lekin oilaviy konfliktlar bilan oilaviy zo'ravonlikning o'rtasida juda ham katta farq bor. Oilaviy konflikt bu sog'lom konflikt hisoblanadi. Aslida oila rivojlanishi uchun, ayol va erkak yana ham bir-birini tanishi uchun, bir fikrlarga, bir muammolarga qarashlarini ikkala taraf ko'rib chiqishi uchun sog'lom oilaviy konfliktlar oila uchun juda ham muhim. Lekin zo'ravonlik, oilaviy zo'ravonlik bu doimiy, tizimli ravishda, sistematik ravishda davom etadi va bir kishining ikkinchi kishiga nisbatan uning ixtiyoriga qarshi bo'lgan harakatlar hisoblanadi. Oilaviy zo'ravonlikda bir nechta stadiyalar bor-da. O'sha stadiyalardan o'tkincha o'sha zo'ravonlik ko'rayotgan odam, ayol kishi, qizlar shu narsaga ko'nikib qoladi. Normal holatdek tuyuladi. Birinchi etaplarida bu shunchalik bir martalik haqorat, bir martalik tahdid, bir martalik urush bo'ladi va bu paytda hali kontrol bor. Ikkala tarafda ham zo'ravon hali yaqqol o'zini zo'ravonlik hislatlarini ko'rsatmaydi. U o'zini hali kontrol qila oladi. Ayol esa, jertva esa hali men buni kontrol qila olaman, bu narsaga keyinchalik men yo'l qo'ymayman, bu bir marta bo'ldi, keyingi marta bo'lishiga men yo'l qo'ymayman degan fikr bor. Illyuziya kontroli bo'ladi o'sha paytda. Keyingi etaplarda esa bu tizimli ravishga o'tadi. Haqoratlar tahdidga aylanadi. Bir martalik turtishlar do'pposlashga almashadi va bu naprejeniyasi ham kuchayadi, effekti emotsional dramalarga boy bo'ladi, emotsiyalarga boy janjallarga aylanadi. Uchinchi etaplarda biz buni asal oyi deyishadi. Bu davrda xuddiki hammasi yaxshi bo'lib ketgandek, zo'ravon afsus qilgandek, o'zini aybini tushunib yetgandek tuyuladi va bir qancha payt tinchlik, mehrda, muhabbatda yashagandek bo'ladi. Va shu orada jertva ko'nikishga o'rganadi. Bu holat, bu yashash tarzi ba'zida normaga aylangandek bo'ladi. O'zbekistonda oilaviy zo'ravonlik statistikasi aniq raqamlarda ko'rsatilmaydi. Statistika himoya orderi berilgan ayollar soni bilan ifodalanadi va bu real keyslarni bilishga to'sqinlik qilmoqda. O'zbekistonda ayollarga nisbatan bo'lgan zo'ravonliklarni yorituvchi sukut saqlama loyihasini ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarni kuzatsangiz, deyarli har kuni O'zbekistonning qaysidir qismida zo'ravonlikka uchragan ayollar haqida xabarlarni o'qishingiz mumkin. Ammo oilaviy zo'ravonlik holatlari rasmiy statistikasi e'lon qilinadigan Genderstat.uz platformasini ko'rsangiz, raqamlar bu yerda juda ham past ko'rsatilgan. Siz bu statistikaga ishongan bo'larmidingiz? Genderstat.uz platformasidagi statistik ma'lumotlarga ishonadigan bo'lsak, jinsiy sherigi tomonidan jinsiy yoki jismoniy zo'rlanishga duchor bo'lgan ayollar soni 2021-yilda 94 nafarni tashkil etgan bo'lsa, 2022-yilda 11 taga yetgan. Samarqand, Surxondaryo, Toshkent viloyatlarida 3 tadan, Farg'ona va Qoraqalpog'istonda bittadan holat kuzatilgan. Buxoro, Jizzax, Qashqadaryo, Navoiy, Xorazm viloyatlarida hamda Toshkent shahrida bironta ham holat qayd etilmagan. Zo'ravonlikka uchragan ayollarning hammasi himoya orderi olishga ariza bermaydi. Jamiyat bosimi kuchli bu yerda. Nima deb o'ylaysiz? Mahallaga, uchastkovoyga erim urdi deb qancha ayollar murojaat qilishi mumkin? Murojaat qildi, himoya orderi oldi ham deylik. Himoya orderi qanchalik darajada ayollarni himoya qila olyapti? Masalan, ayollar bizni respublikamizda bilmaydi, o'sha bironta muammoga uchraydigan bo'lsa 0 ga qiladi. O'sha 102 raqamiga qo'ng'iroq qiladi. Bir yagona qanaqadir o'sha masalan 911 ga o'xshab esda qoladigan
masalan oilaviy zo'ravonlik uchradingmi 100 palon nomerga telefon qilgin deydigan darajada yo'q. Militsiyaga murojaat qilishga bizni ayollarimizda qanaqadir istihola qiladi. Uchastka nozirlari ham har doim ham aralashgisi kelmaydi. Chunki bir tarafdan o'sha qurbon har doim ham ariza yozish xohlamaydi. Chunki qo'rqadi. Ertaga men bu oilada qoladigan bo'lsam, hozir erim ustidan ariza yozadigan bo'lsam, men qanday yashayman bu oilada deydida, boyaga kelgan uchastka noziriga aytadi, "Yo'q, men ariza yozmayman" deydi. U uchastka noziri chaqiruv bo'ldimi? Bizda shunaqa tizim borda. Chaqiruv bo'ldimi, u kimdandir bo'lsa ham tushuntirish xat olib ketish kerak. Bu juda noto'g'ri tizim. Yo'q qilishimiz kerak shuni. Bu himoya orderi amal qilish paytida hech qanaqa tazyiq zo'ravonlik o'tkazilmayapti. Ko'p jabrlangan ayollar murojaat qilyapti-da, lekin poylab turar ekan, himoya orderi amal qilish muddati tugadimi, yana tazyiq zo'ravonlik boshlandi deb murojaat qilishar edi. Mana shuni oldini olish uchun himoya orderini amal qilish muddatini 1 yilgacha uzaytirish va himoya orderini uzaytirish vakolatini jinoiy ishlar bo'yicha sudlar ko'rib chiqadi hamma hujjatlarni. Shu yangi qonun bilan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga oilaviy zo'ravonlik tushuncha kiritildi va oilaviy zo'ravonlik 59.2 modda bilan agar shu ma'muriy javobgarlikka tortadigan bo'lsa, demak ma'muriy javobgarlikka tortiladi shaxslar. Yil davomida 2-marta sodir etiladigan bo'lsa yoki og'irroq holatlar qayd etiladigan bo'lsa, demak Jinoyat kodeksining 126.1 moddasi bilan javobgarlikka tortish nazarda tutilgan. Yangi moddalar kiritilgandan keyin himoya orderini berish bilan birgalikda 600 dan ziyod holatda ma'muriy javobgarlik belgilandi. Yoki 68 ta holatda himoya orderini berish bilan birgalikda 126.1 moddasiga asosan jinoyat ishlari qo'zg'atildi bizda. Himoya orderini o'zingiz bilasiz, 20-yildan beri beryapmiz. 20-yilda o'zida 14 mingdan ziyod himoya orderi berildi, 14.774 ta himoya orderi berildi. Ikkinchi yil ko'proq bo'ldi. Mana hozir masalan bizda 23-yil 6 oy yakunlari bilan 18 mingdan ziyod xotin-qizlarga himoya orderlari berildi. Tahlilga e'tibor beradigan bo'lsak, bizda eng ko'p sodir etiladigan bu birinchi navbatda ruhiy zo'ravonlik va ikkinchi navbatda bu jismoniy zo'ravonlik bo'lyapti. Eng kam bizda demak jinsiy zo'ravonlik bilan bog'liq himoya orderlari beriladi. Munosabatlar doirasi tahlil qilinganda eri tomonidan ayolga nisbatan himoya orderi berilgan holatlar 67% tashkil etadi. Mana demak agar biz 18 mingdan ziyod himoya orderlari bergan bo'lsak, 12,5 ming holatda eriga nisbatan shu xotinni himoya qilish uchun himoya orderlari rasmiylashtirib berilyapti. 2020-yil iyul Koson tumanida 18 yoshli kelin o'zini osgan holatda topildi. 2020-yil avgust Samarqandda erkak xotinni pampers yeyishga majburladi. 2021-yil aprel Xorazmda 19 yoshli kelin molxonada o'zini osgan holatda topildi. 2022-yil iyun Samarqand shahrining Bog'bonlar mahallasida yashovchi kelin o'ksos ichib o'z joniga qasd qilgan. 2022-yil avgust Quyuchirchiq tumanida erkak ayolini kaltaklab, ertasi kuni pichoqlab o'ldirdi. 31 yoshli erkak oilaviy kelishmovchiliklar va rashk tufayli 24 yoshli turmush o'rtog'ini bolalar bog'chasida bolalarning ko'z oldida urib kaltaklagan. 2022-yil dekabr Asakada erkak xotinini temir obdasta bilan urib o'ldirdi. Erkak 24 yoshli xotinini oilaviy kelishmovchilik oqibatida temir obdasta bilan bir necha marotaba urib qasddan o'ldirgan. Bizda ichkilik muammo bo'lgan, oilada ichib kelib qo'l ko'tarishlar miqdori juda ham keyingi paytda ortib ketgan, turmushimiz buzilgungacha davrda axiyri shunaqa holatga keldiki, ichgan kuni ayovsiz ravishda qo'l ko'targan. Endi u paytdagi holatimni hamma aytadi. Sen o'zingda ham bo'lgan, qochib chiqib ketmagansan, baqirib yordam so'ramagansan. Yo'q, bunaqa hech qanaqa imkonsiz holatda ham bo'ladi. Balki baqirib yordam so'rab, uni rahmini keltiradigan holatda tutmaganimga sabab farzandlarim bo'lgandir. Men o'zimni o'sha sizlar, kaltaklar, tepkilar, haqoratlar toki tupurish darajasida ham men yuzimdagi tupuklarni artib, xo'p bo'ladi,
deya olganman. Bunga sabab farzandlarimga aytib uqtirib qo'l ko'targan. Man onalaringni o'ldiraman. Sani bugun o'liging chiqadi deb qo'l ko'targan. U kishi bilan 10 yilga yaqin yashaganman. Uni xarakterini bilaman. To'g'ri, men o'sha paytda ham ko'zim yetib turgan, lekin juda ham katta qo'rquv. Omon chiqarmikinman, hozir o'lib qolmasmikinman degan qo'rquv bo'lgan. Baribir qo'rquv ustunlik qiladi unaqa paytda. Unaqa vaziyatga hech kim tushishni xohlamayman. Hech qanday kimsani yordamisiz, hech qanaqa yordamsiz, ayolsiz bir burchakda kaltaklanishdi. Hech kimga ravo ko'rmayman. Ikkita farzandim xarakterlarga ko'ra menga tasalli berishgan. Bitta farzandim quchoqlab kelib, oyijonimga qo'l ko'tarmang, iltimos, oyijonim deb quchoqlab yuzimga o'zini mana yashirgan. Boshimga ursa, boshimni urib olgan, butun tanasi badani bilan oyoq qo'llarimga kaltaklay boshlaganda, oyoq qo'llarim quchoqlab, dadam meni urmaydi deb. Zo'ravonlikka chidab yashab kelayotgan ayollarni muhim bir sabablarini farzandlarim uchun yashayapman deyishadi. Farzandlarim bor, farzandlarim yetim o'smasin, farzandlarim otasiz o'smasin, shular uchun men sabr qilib yashab kelyapman deydi. Lekin bu juda ham nosog'lom fikrlash bo'ladi. Chunki hech bir zo'ravonlikda tarbiya topgan farzandlar hech qachon baxtli bolalik nimaligini bilmay o'sishadi hamisha. Homilador bo'ldim. Bu xabar bilan Anvarning oldiga shoshdim. Qalbimda ikkita tuyg'u kurash olib borardi. Shodlik va yovvoyi qo'rquv. Xushxabardan xursand bo'lishiga umid qilgandim, ammo unday bo'lmadi. U meni 2 soat davomida do'pposladi. Qo'lim bilan yuzimni emas, qornimni berkitib, qonga bo'g'ildim. Yordam bermadi. Bir hafta o'tgach, homilam tushganini bildim. Mahallamizdagi poliklinikaga borganimda shifokor yuzimdagi ko'kargan joylarga qaradi-yu, indamadi. Ikkinchi marta homilador bo'lganimda Anvar hayratlanarli darajada xotirjam edi. Deyarli qo'lini ko'tarmadi va agar ko'tarsa ham bunchalik qo'rqinchli emasdi. Mahallalarda yarashtirish komissiyasi faoliyatidan xabardorsiz. Ushbu tuzilmaning asosiy vazifasi ajrim yoqasida turgan oilalarni birlashtirish. Hayot tajribasigagina ega bo'lgan mahalla faollari erdan oylab, yillab kaltak yeydigan ayollarni sabr qilishga undaydi. Aslida yarashtirish komissiyalari faoliyati bizga kerakmi? Mana qo'ni-qo'shnilar masalan bironta oilaviy zo'ravonlikni yillar davomida kuzatishadi. Yillar davomida. O'sha erkak ayolini, bolalarini kaltaklayotganini, kerak bo'lsa o'sha so'kayotganlarini eshitadi-yu, eshitmaslik olishadi. Shu bizning jamiyatimizda juda xunuk holatda, masalan, oilaviy zo'ravonlik oqibatida vafot etgan ayollar haqida eshitadigan bo'lsak, darrov ekspertlar paydo bo'lib qoladi. Nega shu paytgacha sabr qildi, nega ketmadi yoki yana bir narsalar va hokazolar. Sizlar o'sha vaqtida uni qo'llab-quvvatlamadinglar-ku deydigan odam yo'q. Masalan, ayol kishi ketmoqchi bo'lsa zo'ravondan, uni hech kim qabul qilmaydi. Ota-onasiga boradi, u aytadi, yo'q, bor qayt. O'sha yana bizni sevimli maqollarimiz, chiqqan qiz chig'iriqdan nari, palaxmon toshi, bir narsalar. 5 nafar farzandi bo'lgan ayol juda ham uzoq yillar davomida eri tomonidan shu oilaviy zo'ravonlikka chidab keladi. Ko'karib, hamma yog'i momatalo bo'lgan ahvolda chiqyapti mahallaga, tasavvur qiling. Yo'q deydi, ering yaxshi topadi-ku, deyapti-da mahalladagilar. Nima qilibdi, ursa uribdi-da, endi o'zing tilingdan yegandirsan, boshqa qilgandirsan va hokazo va hokazolar. To'g'ri, ayol ham jonsiz matoh emas-ku, uni ham o'ziga yarasha fe'l atvori bor. Masalan, kayfiyati bo'lmagan, uni ham haqqi bor-ku. Charchashga, boshqaga 5 nafar farzand bilan chiqyapti mahallaga, yo'q deydi, chida. Har bir oilaga kirib borish uchun bizda mahallani jamoatchiligi kerak bo'ladi. Sababi bu oiladagi muhitni aynan shu mahalladagi jamoatchilik biladi. Hamma vaqt ham himoya orderi berib, ko'zlagan natijani erisha olmasligimiz mumkin. Ayrim oilalar bor, u yerga jamoatchilikni kiritib, shu mahallani obrodor oqsoqollarini, kayvoni onaxonlarini kiritsak, qaytinga mana shu ularda suhbati, bizni tilda buni profilaktik suhbat ham desak bo'ladi, chunki profilaktika inspektori profilaktik suhbat orqali ham zo'ravonlikni oldini olish mumkin.
bizda esa shu otaxonlar onaxonlar suhbat olib borib ham uyaltirib ham zo'ravonni yoki huquqbuzarni tartibga chaqirib qo'yishlari mumkin. Aynan bizni dunyoqarashimizga kattalarda aytganini qilish juda ham yaqin. Uyaltirish tizimi ham bizda juda ham o'zini samarasini ko'rsatadi. Bizda mahallalarda profilaktika inspektorlari bilan hamkorlikda aynan shu nizoli, notinch oilalarga kirib borib, ular bilan suhbat olib borish. Mana masalan bizda 3000 dan ziyod oilalarga kirib, u yerda nizolarni bartaraf etish, profilaktik suhbatlar olib borish orqali nizolar bartaraf etildi. Oilada muhit barqaror bo'lishi maqsadida bizda 21 dan ziyod mahallalarda muhokamalar olib borildi. Oilaviy muhit barqarorlashgandan keyin er-xotin munosabatlari bo'ladimi yoki ota-ona farzandlar o'rtasida munosabatlar. O'zingiz bilasiz, faqat er-xotin doirasida berilmaydi himoya orderi. Ko'p holatlarda bo'ladiki, ota-ona farzandlar bilan o'rtada munosabatlar buziladigan bo'lsa va jabrlangan qiz farzand bo'ladigan bo'lsa, unga ham nisbatan himoya orderi so'ralib keladigan holatlar ko'p bo'lyapti. Kechasi kechqurun soat 2 bo'ladimi? Uchiladami, birmi yoki erta saharlabmi yoki kunduz kuni menga shunaqa video, fotolar jo'natishadi. Qoniga belanib yotgan ayollar, farzandlar yoki o'zi nosib qo'ygan shu kelinlarning rasmi bo'ladimi, boshqasi ovozli xabarlar, shunaqa narsalar, yozishmalar bo'ladi menda shunaqa. Lekin ba'zi bir qo'shtirnoq ichida 3-4 oylik kursdan bitirib olgan psixologlarimiz chiqadi. Ayollar yosh-yosh yarashtiruv komissiyasi bor. Oila buzilmasin deb. Keyinchalik men surishtirsam shunaqa narsa. Qarshimiz va hokazo shunaqa qonunli qarorlar chiqadi-da, lekin tepadan kimnidir og'zaki gapi ketgan u yerda. Ko'payib ketdi, ajrimlar kamaytiriladi. Agar qaysidir bir mahalla shu ayollar bilan ishlash bo'yicha maslahatchisi, mahalla raisi yoki misol uchun profilaktika inspektori nizoli oilalarni, zo'ravonlik bor oilalarni ajratishga ariza bergan, ularni yarashtirib qo'yishgan va buni oqibatida qaytanga yana ham katta bo'lib ketgan masalada. Agar bular yarashtirmasa, statistika oshib ketsa, bularning oyligidan kesib tashlanadigan joylari bor ekan. Endi men eshitishim bo'yicha o'sha ishlaydiganlar masalasi bo'yicha va keyinchalik bu narsa agar yana ham davom ettiradigan bo'lsa, ularni ishdan olib tashlashadi. Qonunli ishlash kerak. Shaxsi gapi emas, lekin afsuski O'zbekistonda shaxsi gapiga qarab qo'yilgan joylar bor, qayerdadir og'zaki gapirilgan gap qaysidir yig'ilishda va mana shu hozir shu asosiy qonun bo'ladi. Bu yerda jamoatchilik uchun ham mana ishlamoqmiz va hokazo, lekin bu yerda ishlanadi statistikani kamaytirish bo'yicha. Deylik, o'sha mojaro, o'sha zo'ravonlik bo'ldi, mahallaga olib chiqildi, mahallaga yarashtirmoqchi bo'ldi. O'z-o'zidan yarashib ketaveradi u ayol. Mana shu oiladan tashqarida o'zini xavfsiz his qilmaydi va yarashib ketishi mumkin. Lekin yarashishning oqibati juda ham og'ir bo'lishi mumkin. Suitsidlar, o'z joniga qasd qilish holatlari, undan ham og'ir holatlar ham bo'lishi mumkin. Masalan, o'zini o'ldiradi yo farzandlarini o'ldiradi yoki o'sha erini ham kerak bo'lsa o'ldiradi. Ya'ni ruhiy holat nazorat qilinmaydigan darajada. Biz bilamiz, psixiatrlarga borish, psixologlarga borish unaqa keng tarqalmagan. Masalan, men shaxsan huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlaridan ham eshitganman. Ular joylarga borib, aynan shu suitsidlar chiqib kelgandan keyin ayollarning suitsidi o'sha imенно joylarga borib, ular o'rganib aytishgandiki, bular yarashtirilgan oilalardan chiqayotgan ekan debdi. Shunda ham bizda mana shu yarashtirish qoldi. Qonunda bor. Masalan, oilaviy zo'ravonlik bo'lgan taqdirda ham mana shu moddalar bo'yicha yarashtirish, sudgacha yarashtirish degan narsa bor. Afsuski, biz buni yo'q qila olmadik, lekin juda ham og'ir, o'ta og'ir zo'ravonlik turi bo'lganda yarashtirish kirmaydi degan narsa norma bor-ku. Baribir aytganda yarashtiruv bor. Men masalan bunga qo'shilmayman. Oilaviy mojarolar u boshqa narsa, u shaxsiy masala. Bizda endi bu shaxsiy masala sifatida qaralmaydi. Biz Birlashgan Millatlar Tashkilotining Sado qo'mitasi ham buni qoralaydi. Yillar davomida O'zbekistonga berayotgan o'sha tavsiyalarda yarashtirish institutini qayta ko'rib chiqishni tavsiya qilib kelmoqda. Hozir bizda sud ishlari juda ham uzoq davom etyapti ajrashish bo'yicha. Hattoki ikkala taraf ham ajrashaman, roziman deb kelganda ham rad qilib yuborgan holati bu juda kulgili holatda. Ikkala taraf ham rozi. Rad qilib yuboradi, 7 oydan keyin topshiradi, keyin 6 oy srok beradi, keyin yana ish boshqatdan ko'rinish boshlaydi, yarashuv komissiyasi, yana boshqa 1,5-2 yil ketib qoladi-da masalan. Bitta er-xotin, hamma havas qiladigan yosh er-xotinlar, yosh oiladagilar 1-2 yil o'tgandan keyin chiqisha olmay qolgan, bir-biri bilan doimiy janjal, doimiy bolalarni
bu narsa ruhiy travmalar olib kelgan va ajrashaman deganda shu mahalladagilar kirgan yoshi katta shunaqangi nimalar har safar buni qaytarishavergan, janjal kattalashavergan, oxiri er xotinni o'ldirib qo'ydi. Men o'zim hayotimda, tajribamda ko'rdim shuni. Yarashish arafasiga kelib qolganlarni ham kerak bo'lsa battar bir-biriga yomon ko'rsatib yuborgan holatlari ham ko'p bo'lgan. Chunki mutaxassis emas ular. Ular o'zlarining tajribasidan gapiradi. Hayotni nima qilish kerak, chidash kerak qizim deydi. O'g'liga ham aytadi, sen ham chida deydi. Unaqa qilib nima qilma deydi. Xotining bilan o'rtadagi munosabat bor. Misol uchun o'zlariga qo'yib qo'yish kerak. Sedov, ya'ni ayollarga qarshi barcha turdagi kamsitilishlarni bartaraf etish konvensiyasi mavjud. Ushbu xalqaro konvensiya unga a'zo bo'lgan davlatlarda oilaviy zo'ravonlikni kamaytirish uchun har 5 yilda tavsiyalar ishlab chiqadi. Sedovning O'zbekiston uchun tayyorlagan 2022-yilgi hisobotida oiladagi ziddiyatli holatlarda mahallaning vakolatli shaxslari vositachiligini cheklash tavsiyasi berilgan. Ya'ni xalqaro tajriba yarashtiruv komissiyalari faoliyatini oqlamaydi. Bizni o'zbekchiligimizda ajoyib tushunchalar bor. Bilmayman, ko'zi bilan ko'rmaguncha bu jarohat emas. Qachon qo'l sinib qolsa ham hattoki bu siniq emas, hech narsa qilmadi deyishadi. Ular bizni aksariyat odamlarimiz qachon tan oladi? Ochiq jarohatlar bo'lganda. Qachonki yirtilib ketishi kerak teri, undan qon dor bo'lib oqishi kerak, suyaklar chiqishi kerak. Albatta nimadir ko'ziga ko'rinmaguncha bizni mentalitet shunaqa jarohatlarni shunaqa qabul qiladi. Haqiqatan ham hech kim seni himoya qila olmaydi. Xohlagan payt shunday dabdurustdan keladi-da, o'ldirib ketadi seni. Kim nima qila oladi? Kim nima qila oladi? Hech kim hech narsa qila olmaydi. Va ayollar o'sha murojaat qilayotganda bu qo'rquv shunchaki bo'lmaydi. U birinchi masalan uradi uni. Qandaydir orqasidan poylaydi, boshqa qiladi. Keyin haqiqatan ham o'ldirgan holatlar ham bo'ldi. Bo'lmadi emas-ku. Biz ko'ryapmiz-ku masalan, u birinchi tahdid qildida, keyin o'ldirib yuboryapti ayolni. Uni himoya qiladigan tizim yo'q bizda. Mana tahdid qilyapti, bizda to o'lim holati bo'lmaguncha jiddiy qaralmaydi. Gapiraveradi-da. Yo'q, menga tahdid qilyapti, o'ldirmoqchi meni desa, gapiraveradi. Nima, hamma endi o'ldiraman degan odamni qamaylikmi deydi. Odamlar o'zida ham shunaqa tushuncha. Lekin mana o'ldirgandan keyin qaytara olmaysan-ku ayol kishini. Oilaviy zo'ravonlik jamiyatga qanchalik xavf ekanligini gapiryapmiz. Himoyalovchi tizim ham zo'r ishlab ketmayapti. Xo'sh, bunday holatda zo'ravonlikdan qutulish uchun ayollarning o'zi, atrofdagi sizu biz nima qilishimiz mumkin? Psixologlar hamisha bitta maslahatni, bitta rekomendatsiyani berishadi. Zo'ravonlikni chidash mumkin emas. Hech qanday zo'ravonlikni chidashga hech kim majbur emas. Agressorga javoban, agar hali emotsional zo'ravonlik davrida bo'ladigan bo'lsa, agressorga shaxsiy chegaralarini bildirish muhim. Men bilan bunday munosabatda bo'lish mumkin emas. Men bunday munosabatni ko'tarmayman. Menga bunday tahdid qilish mumkin emas, bunday kritikalarni qilish mumkin emas, istamayman, xohlamayman degan chegaralarni belgilab berish lozim. Agar shu chegaralar buzilishni davom etsa, bu yerda faqat ikkita yo'l bor. Siz yo davom etasiz, shu zo'ravon bilan munosabatni davom ettirasiz, men bu holatni o'zgartira olaman, zo'ravonni o'zgartira olaman degan illyuziya bilan yashaysiz, zo'ravonlikni keyingi etaplariga o'tasiz yoki munosabatni to'xtatasiz. Nafaqat zo'ravonni, har bitta insonni o'zgartirish mumkin. Faqatgina bu yerda bitta juda ham muhim shart bor. Bu o'zgarishni inson o'zi xohlashi kerak. Hamma narsa ilmga kelyapti. Qizlarga ilm berish kerak, ilm berish kerak, ilm berish kerak. Bizda o'zi avvalo rol model degan narsa bor, role models. Modelda yaxshi otalarni, shunaqa yaxshi inson, erkaklarni ko'rsatishimiz kerak. O'ylaymanki, mediada bitta qorami, o'sha qora mana ya'ni o'sha oilaviy zo'ravonlik ko'rsatilyaptimi, shunga jazo bo'lganligini ham ko'rsatib o'tish kerak deb o'ylayman-da. Shunda balkim odamlar sal fikrlar, sal o'ylar, balkim bu noto'g'riligi, bu yomonligi, bunga javobgarlik borligini. Vaynlar ham
TikTokdagi qisqa roliklar ham o'sha oilaviy zo'ravonlikni kulgiga olayotgan, ayolni bitta ursa ovozi o'chadi degan mazmunda roliklar olayotganlar ham auditoriyaga yoqadigan tarzda qilib oladi, ya'ni auditoriya buni hazm qilib ketyapti. Lekin o'sha videoni oxirida bu narsani qoralaymiz yoki bu narsa uchun javobgarlik bor deb ketsa boshqacha bo'ladi u. Hozirgi paytda test rejimida e-himoya mobil ilovasini aprobatsiyadan o'tkazyapmiz. Ya'ni o'zini telefoniga mobil ilovani yuklab oladi ayol kishi, e-himoya deb nomlangan va qaltis vaziyatga tushib qoladigan bo'lsa, tazyiq zo'ravonlikdan jabrlanish ehtimoli bo'ladimi yoki jabrlanayotgan paytida shu so'z tugmani bosadigan bo'lsa, lokatsiya u qayerda joylashgan joyi bizga ko'rinadi. Chunki bu tizim bevosita shu hududni navbatchilik qismiga ulangan va navbatchilik qismida ekranda ko'rinib turadi so'z knopkasi qayerda bosilgan. Profilaktika inspektorini yo boshqa kuch vositalarini yuborish choralari ko'riladi. Zo'ravonlikdan jabrlanganlarni reabilitatsiya qilish va moslashtirish markazi Dolzarb aloqa raqamlari 1169. Zo'ravonlikdan jabrlanganlarni reabilitatsiya qilish va moslashtirish markazi 71 kodi bilan 207 40 77. Ichki ishlar organlari sizga xotin-qizlar ishi bo'yicha tuman inspektori yuborishi va himoya orderini so'rang. Agar uni berish uchun asoslar mavjud bo'lsa, murojaat qilganingizdan so'ng 24 soat ichida himoya orderi berilishi kerak. 102. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi bo'limlarining raqamlari. Xodimlar sizga qaysi tuman ichki ishlar bo'limi bilan bog'lanish kerakligini aytadi. 71 kodi bilan 232 30 40, 71 kodi bilan 232 40 50. Sizga asossiz ravishda himoya orderi berilishi rad etilgan bo'lsa, quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. 1102. O'zbekiston Ichki ishlar vazirligi ishonch telefon raqami 71 kodi bilan 256 14 18. O'zbekiston Ichki ishlar vazirligi xotin-qizlar bo'yicha bo'lim boshlig'i Umida Abdullayeva